Assalomu alaykum, Avtogas Servis Olot obunachilari. Bugungi ish jarayonlarini sizlarga qisqacha obzor qilib o'tamiz. Bugungi gaz qo'yib bergan avtomashinamiz Spark avtomashinasiga gaz qo'yib berdik. Original блок управления STAG 200 Gopas injektor ACW01 V8 скоростной injektor. Reduktorimiz Nordic, итальянский original reduktor. Monogarazga operatsiya filtrlar, original 04 Max mabdatchiklari, 04 Max original mabdatchiklari, Argumentga chiqazmaydigan shlankalar. Chet qilib установка qilib berdik. Klient xohishiga qarab pulsatorni mana bu yerga установка qilib berdik. STAG LED 600. Baloniga keladigan bo'lsak, Adex original balon, chopon balon. 48talik, 42talik Adex original balon qo'yib berdik. Заправочный yevro заправочный fitting trubkalar bilan chiroyli qilib установка qilib berdik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, mana shu nomerlarimizga murojaat qilishingiz mumkin. Manzil bu yoq Bog' Shamol to'yxonadan kelish, bu yog'i Juma bozoriga ketish.